what is up everyone? It is eism mirzo again from everest integro with more IELTS listening IELTS listening marafonimizni mana uchinchi darsiga ham yetib keldik oldingi ikkita videoyimizda IELTS listening ichidagi savol turlari haqida gaplashdik va ikkinchi darsimizda iels listeningga tayyorlanish uchun 3 ta eng foydali mashqlar haqida so'z olib bordik bugungi uchinchi darsimiz asosan maslahatlardan iborat bo'ladi ya'ni ingliz tilida ularni biz dos and don'ts deb ataymiz ya'ni qilishingiz kerak bo'lgan va qilmasligingiz kerak bo'lgan narsalar <Sessizlik> bu uchinchi darsimizni ham kategoriyaga bo'lib olamiz shunda sizni tushunishingiz ham bizni tushuntirishimiz tüşn ham ancha osonroq bo'ladi ya'ni maslahatlarimiz do's and donts qilishingiz kerak va qilmasligingiz kerak bo'lgan narsalarni uchta kategoriya bo'lamiz va qanday bo'ladi ular birinchidan before exam imtihongacha qilishingiz kerak va qilmasligingiz kerak bo'lgan narsalar exam day imtihon kuni nima qilishingiz kerak va nima qilmasligingiz kerak va during the exam imtihonda ielts i boshlangan payti nima qilish maslahat beriladi va nima qilishdan qaytarib qolamiz boshladik imtihondan oldin birinchi bo'lib dusdan boshlaydigan bo'lsak nima qilishingiz kerak birinchi navbatda bu gapni juda yam ko'plar aytib chiqqan youtubega darslarda judayam ko'plab marotaba aytishadi va boshqa joylarda ham darsingizni to'liq qiling o'qituvchi uy ishi berdimi demak o'sha vazifani to'liq to'laqonli bajarishingiz kerak siz iels listeningdan faqat listeningdan emas qolgan sab testlardan ham yuqori natijaga intilyapsizmi harakat qilyapsizmi demak siz siz oldigizga qo'yilgan talabni to'liqqonli bajarishingiz kerak yana bir narsani eslab qoling sizga o'qituvchi o'zi xohlagani uchun emas yoki o'zi shuni ko'ngli tusagani uchun emas aynan sizga kerak bo'lgani uchun ham sizga xo beradi ya'ni uyushib beradi va tanlab berilayotgan materiallar ham aynan sizni zaif nuqtangizga qaratilgan bo'ladi shuning uchun ham erinmang uy ishingizni to'liq qiling endi keyingi maslahatga o'tishdan oldin qanday qilib uy ishini to'liq qilsam bo'ladi de degan savol kelib chiqishi çıx, mumkin chunki vaqtim yo'q deydigan man ulgurmayapman uyishiga deydigan talabalar ham ko'p siz uy ishini proporsiyalarga qismlarga bo'lib bajarishga harakat qiling deylik siz kunora ingliz tili darsiga borasiz haftada uch marta bir kun darsga keldigizmi deylik dushanba kuni siz uyigizga qaytishingizdan boshlab to keyingi safar chorshanba kuni darsga borguningizgacha dars qilishingiz kerak ya'ni dushanba kuni dars qilishingizni boshlang ma'lum bir qismini bajarib qo'ying seshanba kuni ertalabdan kechgacha -ke sizni dars qilishga vaqtingiz bo'ladi hech kim ya'ni o'zi aytganichalik band bo'lmaydi harakat qilsangiz ma'lum bir interval topib vazifangizni qisman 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 bajarib qo'yishingiz bo'ladi chorshanba kuni darsingizgacha ham uni bajarish imkoningiz bor ko'pchilikda dars qilolmasligini ulgurmasligini sababi asosan boshqa vazifalari bilan band bo'lish emas aynan o'sha vazifasini berilgan vazifani ingliz tilida aytadigan bo'lsak procrastinate ya'ni keyinga surish bo'ladi darsigiz deylik siz dushanba kuni darsga kelgan bo'lsangiz va chorshanba kuni aynan o'sha vazifa berilgan vazifa tekshirilishi kerak bo'lsa siz chorshanba kuni ertalab yoki abedda tushlik vaqtida o'sha vazifani qilishni boshlaysiz tabiiyki unaqada ulgurishni imkoni yo'q bir o'tirishda ham vazifani hammasini qilishga harakat qilmang deylik siz dushanba kuni darsdan chiqib uy ishingizni qilishni boshladingiz hamma uy ishingizni boshidan oxirigacha bir o'tirishda qilib qo'yaman deb o'ylamang bu narsa birinchidan sizni charchatib qo'yadi ikkinchidan dars qilishdan umuman olganda ingliz tilidan bezdirib yoki joningizga tegib qolishi mumkin shuning uchun ham ma'lum bir vazifangizni qiling dam oling dam olish paytida xohlagan ishingizni qiling xohlaganingizcha dam oling xohlasangiz chiqib aylanib keling ma'lum bir muddat ko'p kelmas. yoki telefon o'ynashingiz mumkin ko'pincha o'yinlarga qiziqishadi yoki kino ko'rishingiz mumkin mayli ko'ring hordi qoling lekin bu buyog'ini qoyillatdingizmi endi dars tomonini ham qoyillatib qo'yish kerak qaytib kelingda ma'lum bir intervalda yana qolgan darslaringizni ma'lum bir qismini qilib qo'ying undan keyin yana ozgina pereriv olganingizdan keyin Um, yana qaytib kelib ma'lum bir qismini yana bajarsangiz bo'ladi shunaqa qilib to sizni darsingiz keyingi darsingiz kelgunigacha hamma vazifani bajarib qo'ysangiz bo'ladi bu usul harakat qilsangiz bemalol imkon topsangiz bo'ladi chunki shu paytgacha eng band uh, talabalar ham eng band kandidatlar ham eplashgan o'zigizga o'zingiz bahona qidirmang ya'ni mani vaqtim yo'q man bir nechta fan o'qiyapman yoki unim bor bunim bor bir nechta işte, farzandlariga ega bo'lgan ya'ni oila qurgan kerak bo'lsa nevara ko'rganlar ham va katta katta lavozimlarda ishlaydiganlar ham bu vazifani eplashgan vaqt topishgan ular vaqt topganda siz ishoning bemalol vaqt topishingiz mumkin o'zingizga o'zingiz bahona qilmasangiz bo'ldi vazifani to'liq bajaring birinchi maslahatimiz shu edi endi ikkinchisi vazifa bajarishdan tashqari ya'ni sizga berilgan uy ishidan tashqari qo'shimchasiga o'zigizni ustizda ishlash uchun har doim material toping har xil talabalarga ya'ni muvaffaqiyatga erishgan ielts kandidatlariga ahamiyat beradigan bo'lsangiz yuqori ball olganlarni ko'pchiligi berilgan vazifadan tashqari muntazam qo'shimcha praktika bilan amaliyot bilan band bo'ladi ularni siz koridorda parta ustullarida dars qilib o'tirganini ko'rishingiz mumkin yoki nuqul quloqda quloqcha naushniklari bilan airporlar bilan podkast eshitib yoki ma'lum bir inglizcha kontent eshitib yurganini ko'rishingiz mumkin yoki qo'shimcha ma'lum bir kitob asar ingliz tilida o'qiyotgan ko'rishingiz mumkin endi shunday kandidatlar katta ehtimol bilan bora bora aynan o'zi qo'ygan maqsadga erishadi to'g'ri tezkor erishmasligi mumkin chunki ingliz tilida umuman -hmm. olganda ieltsda muvaffaqiyatga erishish ya'ni yuqori ballga erishish bu vaqt talab qiladigan narsa buni tan olishimiz kerak Uh, umuman e'tibor o'qishga e'tibor bermaydigan kandidatlarga ahamiyat beradigan bo'lsangiz to'g'ri ularni orasida ham bo'lishi e mumkin uh, o'zi shundoq ham ingliz tili bazasi yaxshi bo'lgani hisobiga yuqori ieltsdan ball olish lekin average o'rtacha oladigan bo'lsak baribir o'ziga ko'proq uh, material qidirib o'zini ustida ko'proq ishlaydiganlarda har doim natijalar yuqoriroq bo'ladi ya'ni imtihonga tayyorlanyapsizmi imtihongacha aynan shular bilan band bo'ling o'zizga ko'proq vazifadan tashqari ham kontent uh, toping ular podkast bo'lishi mumkin inglizcha kino ko'rishi mumkin boya aytib o'tganimizdek ashulalar uh, eshitib um, siz tarjima qilishingiz mumkin xullas har qadamdan o'zizga yangi narsa olishni o'rganing bir dona bo'lsa ham inglizcha yangi so'z o'rgansangiz bir kunda bu уji step forward oldinga bir qadam tashlagan bo'lasiz ikkita o'rgansangiz ikki qadam oldinga qanchalik tezroq marraga yetib borishingiz qancha ko'p qadam tashlashingizga bog'liq bo'ladi va qadam tashlash bu yangi so'z o'rganish yangi mavzu o'rganish bo'ladi endi dars qilishdan tashqari qo'shimcha o'zizni ustingizda ishlashdan tashqari yana qilmasligingiz kerak bo'lgan narsalar ham bor donga o'tamiz imtihondan oldin before exam qilmasligingiz kerak bo'lgan narsalardan birinchisi bu cheting o'zingizni no o'zingiz aldamang g'irromlik qilmang dars qilish paytida ko'pchilik kandidatlarda kuzatilinadi erinchoqlik bo'ladi erinchoqlik natijasida uy ishini nafaqat tashlab qo'yish undan ham yomoni uy ishini yasab kelish kuzatilinadi bu narsa eng yomon eng sizni ortga tortuvchi faktorlardan bittasi ya'ni siz bunaqa kandidatlar aynan siz uy ishini bajarish bir kommitment bilan boshlab olishadi lekin oxirigacha borishga sabri yetmagandan keyin orqasidan kalitlardan javoblarni ko'chirish holati uh, kuzatiliadi yana ham o'qituvchim uh, bilib qolmasin deb bitta ikkita uh, holatlarda xato ham qilib qo'yishadi что i̇şte bilib qolmasligi uchun ko'chirgani o'qituvchi uh, biladi bu holatni uh, o'qituvchi конкрет har bitta holatni sezib turadi siz o'qituvchini uh, emas o'zinizni o'ziniz aldayotgan bo'lasiz cheting qilmang natija chunki imtihonizda um, uni feyk qilib bo'lmaydi natijani feyk qilib bo'lmaydi dars qilish paytida praktika qilganingizdan keyin javoblarni tekshirish paytida питичка uh, qo'yib tekshiramiz to'g'ri javoblarga xatolarga x qo'yamiz hatto xato yozilgan bir dona harfga adashilgan javobim xato bo'lishi kerak lekin siz baribir eshitdimku shu joyini imtihonna man to'g'ri yozgan bo'lardim yoki imtihongacha o'rganib olaman deb baribir o'sha holatga питичка qo'yib ketish holati ham kuzatilishi mumkin bu ham katta xatolardan bittasi xuddi shu xatoni imtihongacha qilyapsizmi imtihonda ham qilasiz chunki imtihonda ko'proq xato qilishga moyilligingiz bo'ladi agar ungacha xuddi shu xatolarni qilayotgan bo'lsangiz siz undan ko'ra o'sha xatolarni xatoligini bilib x qo'yib a, undan xulosa qilib imtihon paytida o'sha xatoni bajarmasligingiz ancha yaxshiroq bo'ladi bundan tashqari iloji boricha dars qoldirmaslikka harakat qiling to'g'ri siz qoldirgan darsingizni deylik telegram gruppalardan yoki o'zingizni o'rtoqlaringizdan sheriklaringizdan olib o'rganib yetkazib olishingiz mumkin lekin bir marta dars qoldirdingizmi undan keyingi safar darsga kelgan paytingiz xuddi o'zingizni marsdan tushib qolgandek his qilishingiz mumkin xuddi atrofingizdagilar boshqacha tilda gapirib gaplashayotgandek bo'lib tuyulishi mumkin ja unaqa katta farq qilmasa ham baribir o'zingizni ichingizda kichkina bo'lsa ham bir shunaqa his tuyg'u o'tishi aniq endi bunaqa dars qoldirish holatlar ko'payib ketadigan bo'lsa ingliz tilini umuman o'rganishga motivatsiyangiz ham yo'qolib qolishi mumkin chunki dars qoldirish sababi boshqa ishingiz chiqib qolishi bo'lishi mumkin yoki ma'lum bir boshqa narsa bilan chalg'ib ma'lum bir sabab bilan qoldirishingiz mumkin aynan o'sha sabablar sizni ingliz tilidan yoki o'sha imenno ielts o'rganishdan chetga surib olib ketib qolishi mumkin iloji boricha dars qoldirmaslikka harakat qiling bundan tashqari o'zingizni ieltsga tayyorlanish jarayonida faqatgina ielts, IELTS materiallari bilan cheklab qo'ymang ya'ni ielts liening oshirmoqchimisiz faqat cambridge materiallarini yoki faqat inglizcha ielts savol javoblarini emas shunchaki suhbatlarni ko'proq eshitsangiz bo'ladi va ko'proq o'ziz suhbatlashishga harakat qilsangiz ham bo'ladi chunki suhbatlashish jarayonida siz nafaqat gapirasiz va balki eshitasiz ham bundan tashqari listeningni oshirmoqchi bo'lsangiz haqiqiy native ingliz speakerlar bilan gaplashib ularning nutqini tabiiy nutqini eshitishga ham harakat qilsangiz bo'ladi buni qayerda qilishingiz mumkin ko'plab internetda veb saytlar bor chet elliklar bilan gaplashsa bo'ladigan deylik bir maslahat berib o'ib bo'ladi omegle.com. Omegle'da kirib ko'plab chet elliklar bilan gaplashib ularning tabiiy nutqini eshitsangiz bo'ladi agar chet ellik inson bilan gaplashish imkoni bo'lmasa chet ellik insonlarni nutqini zapislari juda yam ko'p youtubeda boya aytganimizdek kinolarda va ashulalarda hech bo'lmasa aynan shulardan bilvosita o'rganib ularga tahlid qilib va eshitib to'g'ri eshitishdan o'rganishingiz ham mumkin bundan tashqari imkoni boricha lug'atlarni ko'proq yodlang va lug'atlarni spelling yozilishi bilan yozilishi to'g'ri yozilishi bilan birga o'rganishga harakat qiling u so'zni siz ma'lum bir yangi so'z eshitdingizmi faqat eshitilishini faqat aytilishini emas uni yozilishini ham eslab qolishga harakat qiling uh, yozilishini eslab qolishni bir antiqa usuli bor man o'zim shaxsan nemischa o'qish uh, deyman ya'ni qanday yozilgan bo'lsa xuddi shunday aytib eslab qolishingiz kerak deylik siz information so'zini birinchi marta eshityapsiz information talaffuzini bilasiz qanaqa jaranglashini lekin uni yozilishichi aynan sh sh uh, deb talaffuz qilmaymiz ya'ni yozmaymiz uni uh, yozilishi aynan t harf bilan tion bo'ladi siz uni information deb eslab qo'yishingiz kerak yozilishini lekin aytilishini information ya'ni ikkita narsasini eslab qolishga harakat qilsangiz birinchidan osonroq ham bo'ladi ikkinchidan uni listeninda yozayotgan paytingiz ancha manfaatli ham bo'ladi bu imtihongacha bo'lgan do an don't endi imtihon kunicha imtihon kuni nima qilishimiz kerak va nima qilmaslikka harakat qilishimiz kerak tasavvur qiling ieltsga registratsiya qildingiz o'sha kun keldi ertalab ota onangizdan yaqinlaringizdan duo olib yo'lga chiqib ketyapsiz birinchi navbatda kech qolmang imkoni boricha o'sha ielts kuningizdan imkoni boricha yoki o'sha kun, kun ertaroq yoki bir kun avval test venue test o'tkaziladigan joyini borib ko'rib keling agarda siz o'sha joyni qayerdaligini juda judayam yaxshi biladigan bo'lsangiz bu, bunaqa qilish shart emas lekin hali u joyga bormagan bo'lsangiz siz oldindan borib qay usullar bilan borsa bo'ladi qaysi transport bilan borsa bo'ladi hamma joyini hamma faktorlarni bilib olishingiz kerak va hech qachon kech qolishingiz kerak emas kech qolsangiz birinchidan juda yam ko'p vaqtga kech qoladigan bo'lsangiz imtihonga kiritilmay qolishingiz ham mumkin deylik kech qoldingiz va kirdingiz ham bu narsa sizga ortiqcha stress beradi va listening reading paytida va umuman hamma sab paytida ayniqsa listeningda konsentratsiyani diqqat e'tiborini jamlash ancha qiyin bo'lib qoladi bu holat o'zim shaxsan boshimdan o'tganim o'tqazganim uchun ham bemalol aytishim mumkin konsentratsiyani ya'ni diqqat e'tiboringizni umuman jamlay olmay umuma qolasiz chunki ichingizdan vahima bo'ladi qo'rqib qolasiz imtihonim natijasi nima bo'ladi deb imtihonda sizga hech qanaqa ortiqcha narsa chalg'ituvchi faktor bo'lishi kerak emas imkoni boricha ertaroq boring misol uchun hozir aytganimdek man o'zim kech qolganman birinchi imtihonimga mani birinchi imtihon topshirishimdan oldin eng kuchli pointim eng kuchli skill listening edi manda listeningda judayam yaxshi topar edim o'rtacha yaxshi topar edim lekin aynan o'sha imtihonimda birinchi imtihonimda aynan listening sab eng past natijalardan biri bo'lgan ikkinchi imtihonimda ikkinchi marta registratsiya qilgan paytim listening javobi listening natijam to'qqiz chiqqan nega chunki man unisida ancha erta borishim kerakligini xulosa qildim ancha ertaroq bordim lekin yana bir minusi bor judayam erta haddan tashqari erta borib olmang chunki haddan tashqari erta borsangiz qandaydir charchoq kuzatilishi mumkin siz judayam fresh ya'ni Uh, yangi miya bilan uyg'oq miya bilan borishingiz kerak deylik imtihon soat birda boshlanadigan bo'lsa o'n ikkidan ozgina o'tib o'n ikki yarim da o'sha yerda bo'ling ozgina nafasni rostlang duongizni qilib ichkariga imtihonga kirib ketsangiz bo'ladi deylik soat o'n birdan borib olish yoki soat birga taqab kirish buni biz maslahat bermagan bo'lardik demak kech qolmang bu birinchi maslahatimiz aynan imtihon Uh, bo'ladigan kunda bundan tashqari imtihon kunida atrofingizdagilarni gapiga unchalik ham e'tibor bermang chunki sizni atrofingizda sizga bilib bilmay vahima uh, ko'nglingizga ichingizga vahima solib qo'yuvchi insonlar ham bo'lishi mumkin misol uchun ieltslening o'zi juda yam qiyin bo'lar ekan bugun uh, qiyin tushishi kutilyapti ekan yoki deylik um, ichkarida sizga xalaqit berishar ekan yo'q hech narsaga ahamiyat bermang faqat siz tayyorlangan bilimingiz eksperiyens ya'ni tajribangiz va savollar bilan birga bir qolasiz boshqa hech narsaga ahamiyat berish kerak emas aynan o'sha kun o'zingiz bilan o'zingiz ovora bo'ling bo'ldi shuni o'zi yetadi imkoni boricha tanangizga organizmingizga yoqmaydigan narsa yemaslikka va ichmaslikka harakat qiling chunki imtihon paytida sizni hech narsa bezovta qilish kerak emas va Uh, asosiy diqqat e'tiboringiz faqat savollarda bo'lish kerak bo'ldi yani, but be careful ya'ni juda judayam jiddiy qabul qilib olmang ya'ni shuncha maslahat berilyapti hozir menga shunaqa qilishim kerak ekan bunaqa qilmasligim kerak ekan deb battar hayajonlanib ketishingiz kerak emas lekin baribir ehtiyot chorani qilib qo'yishingiz kerak endi imtihon kuni yana bir o'ta muhim bo'lgan masala bu o'zigizni shaxsingizni tasdiqlovchi hujjatlarni uyingizga tashlab kelmaslik ya'ni pasport yoki id kartani ko'pchilik kandidatlar uyiga tashlab keladi hayajonlanib o'zi keliboradi pasportsiz id kartasiz lekin unaqa hujjatlarsiz siz imtihonga imtihon xonasiga kirgizishmaydi borib aynan o'sha id kartani olib kelishga yoki uydagilaringiz uni jo'natib yuborishiga to'g'ri keladi balki ulgurarsiz imtihoningizgacha lekin bu ham boya aytganimizdaqa ortiqcha stress bo'ladi sizga va bunaqa tashvish xavotirlar sizga kerak emas ayniqsa aynan o'sha ielts imtihon kunida imkoni boricha esizdan chiqmaydigan joyga qo'yib qo'ying ko'pincha kandidatlar bo'ladi o'zlarini cho'ntaklariga solib olishadi lekin ertasi kuni adashib -ok, yoki chalg'ib boshqa kiyim kiyib ketib qolishi mumkin um, imkon boricha esingizdan chiqarmang xushyor bo'ling birinchi masala shu id kartani olib olish deylik ko'pincha kandidatlarga maslahat beramiz sal hazilomus ohangda o'sha pasportingizni id kartangizni oyoq kiyimingizni ichiga solib qo'ying deb chunki oyoq kiyimni kiyish davomida u konkret bilinadi borligi imtihon kunida mana shularni inobatga olishimiz kerak ekan endi deylik imtihon boshlandi hamma tekshiruvlardan o'tdingiz imtihon xonasiga kirdingiz joylashdingiz o'zingizni ma'lumotlaringizni tekshirishingiz kerak bo'ladi va ielts listening boshlandi listening boshlangan payti audio sizga now turned part one birinchi qismiga o'tib savollarni ochib qarashga ruxsat bermagunigacha savollarni ochib qarashga harakat qilmang ba'zilar harakat qiladi ya'ni eshitadida boshqalardan yaxshilab ahamiyat bersang qog'ozni orqasidan savollar ko'rinib turadi ya'ni прозрачный bo'ladi shaffof bo'ladi va orqasidan nima deb yozilgani ko'rinib turadi siz unga ahamiyat berib qandaydir o'zingizni miyangizdagi energiyani behuda ketkazayotgan bo'lasiz imkoni boricha o'zingizni bosib oling chuqur nafas oling shunda imtihon boshlanganda hayajon bo'lmaydi audio savollarga qarashga ruxsat bergan payti savollarni oching shoshmasdan birma ketin qarab ketishga harakat qiling har bitta savolga word limit esdan chiqmasin va imkoni boricha hamma savollarni oldindan ko'rib bilishga harakat qiling bu haqida birinchi darsimizda batafsilroq ma'lumot berganmiz listening eshitish davomida atrofingizdagilarga chalg'imang ya'ni ba'zi bir kandidatlar uchun bu shunchaki bahona bo'ladi ya'ni, yani atrofimdagi kandidatlar varog'ni juda yam ovozli tarzda juda yam baland ovoz bilan varoqlashdi bu meni chalg'itdi deyishadi bu shunchaki bahona xolos agarda aynan o'sha siz eshitayotgan audio o'zbek tilida bo'lganida sizni bu atrofdagi chalg'ituvchi faktorlar omillar bezovta qilmagan bo'lardi fikringizni buzmagan bo'lardi hamma gap sizni ingliz tilini qanchalik yaxshi o'rganganingizga bog'liq shuning uchun ham atrofga umuman e'tibor bermang faqat o'zingizni o'rgangan bilimingizga shuncha qilgan praktikalaringizga tayaning va savollarga javob berib ketavering qo'ldan kelganicha lekin ming tayyorlangan bo'lsak ham bo'lishi mumkin shunday holatlar to'g'ri javobni o'tkazib yuborishimiz mumkin aynan shu payt vahimaga tushishingiz kerak emas sarosimaga tushishingiz kerak emas chunki bitta javobni o'tkazib yubordingiz qolgan hamma javobni to'g'ri topdingiz bu ham ilieindan yoki boshqa sab misol uchun to'qqiz olasiz degani lekin imkoni boricha qirqtadan qirqta topishga harakat qilishimiz kerak o'tqazib yuborsangiz ham imkoni boricha o'sha yuqoriroq natijani saqlab qolishga harakat qilishingiz kerak deylik bir dona javobni o'tqazib yubordingiz vahimaga tushib qoldingiz buni natijasida to'rtta beshta keyingi javoblarni ham o'tqazib yuborishingiz mumkin shuning uchun ham bunaqa ko'ngilsiz holat bo'lmasligi uchun iloji boricha o'zingizni qo'lga oling va keyingi savollarga ancha hushyorlikni oshirib tayyorgarlik ko'rib turishingiz kerak demak maslahatlarimiz aynan shulardan iborat edi bizni kuzatishda davom eting va keyingi videolarimizda biz xudo xohlasa bundanda manfaatliroq va foydaliroq video chiqarishga harakat qilamiz darvoqe iels ə, listening marafonimiz o'z nihoyasiga yetdi lekin bundan keyingi videolarimizda siz ielts reading va iels writing va speaking bo'yicha ham professional ustozlarimizdan ancha chuqur ma'lumot o'rganishingiz mumkin Now about video, IELTS reading.